Ingliz tilida gapirishni boshlash uchun va bemalol gapira olish uchun sizga 3 ta maslahat beraman. Birinchi qilishingiz kerak bo'lgan narsa ingliz tilini eshitishni boshlang. Har kuni 10 daqiqa musiqa bo'ladi. Yoqtirgan filmingiz bo'ladi. Eshiting. 10% tushunyapsizmi? 90% tushunyapsizmi? 30 kun shu narsani qiling. Birinchi kun tushunmagan narsangiz 30-kuni bitta ham so'z yodlamasdan o'sha bemalol tushunishni boshlaysiz. Ishonmasligingiz mumkin. Qilib ko'ring. Agar bo'lmasa, keyin kommentariyaga menga yozasiz. Ikkinchisi, dona-dona so'z yodlash o'rniga frazalar bilan yodlashni boshlang. Misol uchun, friend so'zini bilasiz. Yangi invite so'zini yodlaysiz. Invite so'zi taklif qilmoq. Prosta taklif qilmoq deb yodlamang. Nima bu so'zi? Invite some friends deb yodlang. Invite some friends to the party deb gap yozadigan bo'lsangiz, sizga mana shu narsa eslab qolinishi 100% osonroq bo'ladi. Eng muhimini aytishimdan oldin bitta like bosib qo'ying. Uchinchisi, обязательно praktika qilishimiz kerak. Imminni ovozingizni chiqarib, kerak bo'lsa baland ovozda shu o'rgangan narsalaringizni aytishingiz kerak. To'g'ri yozdingiz, gapirishni bilmaysiz. Yozgan narsangizni ovozingizni chiqarib o'qing. Miya o'sha gapiryapsiz, o'rganadi. Bir haftada 1 soat grammatika yodlashga ketkazingda kuniga 10 minut. Lekin kuniga 50 minutdan bir haftada 9 soat gapirishga ketkazing. Bu narsa uchun faqat praktika kerak. Shunga ingliz tili uchun foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormasligi uchun sahifamga obuna bo'lib qo'ying.